pulni ketidan kalla urib qo'yib olasiz ham shuni rizqni yeysiz, bir sababini qilib qo'yib ilm bilan shug'ullansiz ham shuni yeysiz. Shuni aytyapmiz-ku, tushuncha noto'g'ri deb. Bolangizning talantiga birinchi xaridor kim? Siz o'zingiz. Opa-dadalar, qaranglar-da, nevaralarning ichida shunaqalari bor. Axo, mana ishladinglar, oilali, uyli jol unib o'stinglar, bir zurriyot qoldiryapsizlar. Endi ilmiy tomonga bir narsa qo'shib ketinglar, opa-dadalar. Mana shu mavchi 2000-yil deb bu yoqda tug'ilgan bo'ladimi deb qaranglar-da. O'shaqa talantlilar ko'p, chunki ichmasdan, chekmasdan, qimor o'ynamasdan, xorom kalbasa cho'chqa yemasdan uylangan bolalar ning bolalari endi 2010da Tevasda tug'ilganlarni qaranglar-da, undan ham zo'r bo'lyapti. Nimadir qilaylik, jon akalar. Yeb ichib keta olmasdan, uyqurib keta olmasdan. Bitamta imomi Tabariyni, imom Buxoriyni qo'yib ketaylik. والمتصدقين والمتصدقات